kiyotganman patsientlarim, tomoq og'rig'i kuzatilyapti. Bunga sabab shu hamma yo sovuqda oyoqlardan suv o'tib, odamlar immunitet tushgan hisobiga tomoqda kuchli yutinganda, ya'ni yutinganda og'riq bo'lyapti. Bunga qo'shimcha yana etvishlar, qaqshash, temperatura ko'tarilishi mumkin va burundan suyuqlik kelishi mumkin. Yo'talam o'sha hisobiga burundan suyuqlik kelgan hisobiga u dimog'dan ham oqib dimog'dan tomoqni qichitib, razrajat qilib, yo'tal chaqirtiradi. Shuni hisobiga ko'plarda yo'tal kuzatiladi. Bu tomoqda hech qanaqa o'zgarishlar bo'lmasa, virusli kasallik hisoblanadi bu. Va bunga qo'shimcha immunitet tushgan hisobiga bakterial kasal qo'shilsa, ikkilamchi bakterial kasallik qo'shilsa, uni o'z yiringlashi mumkin. U holatda uje yutinganda emas, faqatgina yutinganda emas, balki shu kun davomida og'riq bo'lib turadi tomoqda. Agar sizda shu yutinganda og'riq bo'lsa, MPS vositalaridan foydalanishingiz mumkin. 2-3 kun davomida agar o'zgarish bo'lmasa, ya'ni kasallik kuchayish boshlasa, yo'tal sizga qo'shimcha uje temperatura ham oshib borsa, yaxshilanish kuzatilmasa, unda lor shifokoriga murojaat qilishingiz kerak bo'ladi.